Voy, voy, qochinglar o'tdan, Alloh yengillik bersin. Yoniga yoniga o'tib ketyapti, tez o'tib ketyapti boru. Voy, nimadirlar portlayapti o'sha yerda. Ay, qo'rqinchliligini. Voy, Allohim, yengillik bering. Hamma yoq probka bo'lib ketdi. Nima yonyapti o'tda? Nima bor edi shunaqa yonadigan?